Sana uçum ortada kurtarıldı akıbet. Bu savolga aslında cevap bulmasa gerek. Nema uçum. Севушки, бронер сами мирас кабирас из ма. Агер, у мирас на поле кирсе, иште хазия не мочилате. Кем бо? Мама, она, талып ма? Сам, сам, бола. Иште вахли кайту сам? Ха, ярым йолдан кайттым. Худжетларым хоп кетипті, керели худжетларым. Ке? Görüşmeysem oğlum. Yolda maşinem zırıp koyandı. Ben yunup çıkayım. Bel bala. Yunup çıkayım. Bırak. Cemile. Cemile! Git amma! Madisiz. Ha? Yine joyinga kirib yotib oldingmi? Ozgina boshim og'rigandi. Yotsam nima? Menga qara. Men ataylab bir soat oldin chiqib ketdim. Uzarda borib vaqt o'tkazdim. Qani men yo'g'imda xotinim nima ish qilar ekan deb qaytib keldim. Qaytib kelib qarasam, sen ichkarida yotibsan. Onamlarning choylari damlanmagan. Bir-ikki marta choy damlab bersam? Bir tarafta işte ham bu mizdip içim odile. Şundan geç ödemle yanım yok. Hey Cemile, çay içediler mi, yok mu, işte kaları bol edi mi, bu miydi mi? Sen uşu çayı demle bir işin şart. Hop, kele sıfır şundan kalama. Onamlarga qanchalik qiyinligini bilmaysan. Agar ko'zlari ko'rganida senga kullari qolmasdi. O'zlari choy damlardilar, o'zlari ovqatlarini isitib yerdilar. To'g'ri. Nima? Men ularni ko'zlarini ko'rqimmanmi? Sen ko'rqilding deyotganim yo'q. Faqatgina onamga yaxshilab qaragin deyapman xolos. Agar qarayotganim yoqmayotgan bo'lsa, bemalol qarashga boshqa odam toping, xo'pmi? Hey. Ana ben geldim ana. Geldim bana. Buradan gitmezsin iyi bana mı? Yaxşı oturupsuz mu? Utanmam bana. Moshinang gani nima qildi? Ay, yo, ishtasi qilgani yo'q. Men tuzatib bo'ldim. Ha, tuzaldimi? Ha. O'zingiz choy ichdingizmi ona? Yo'q, keliningiz damlab bermadimi? Nimaga edi damlab bermas ekan bola? Ichdim choy, ichdim bola. Nimaga meni aldiysiz, onajon?
Hali yoningizga ham kirmagandir. Voy bolajonim, men nimaga yonimga kirmasa ekan bola? Yonimga kirdi. Yuz qo'llarimni yuvishimga yordam berdi. Choy chasimi dedi. Men yo'q dedim-da bola. Nuqul shu keliningiz yonini olasa, oyijon. Ama onun fe'lini bilaman-ku. Men ham fe'lini juda ham yaxshi bilaman bola. Sen darro chizg'anaki bo'lib, jahling chiqib olmasin hamma narsaga o'g'lim. Endi ko'zi ochiz kampirga qarashi o'zi bo'ladi. Ko'z ojiz. Mayli ola. Men gapni duo qiling. Men ishga boray. Mayli bolajon. Iloha omin. Baxtimga sog' salomat yurgin. Alloh akbar. Yaxshi o'tiring ona. Mayli, yaxshi bo'lgin bola. Xo'p. Yaxshi bo'lib keling. Mana choyingiz. Ertalab o'g'lingizni kuzatib turib, ozgina ko'zim ketib qolgan ekan. Darro qaramayapti deb chaqdingizmi o'g'lingizga? Voy. Yo'q, yo'q, kelma. Men nimani chaqaman? Men unga hech narsa deganim yo'q. Undan nimaga kela solib menga do'quryapti? Unisidan bexabarman. Ertalab ishga ketayotganini ham bilmay qolman. Ha, siz shunaqa pismiqsiz, bilmay qolasiz hech narsani. Xuddi ko'zingizni men ko'rib qo'ygandek, hammanglar meni ayblaysizlar. Mana, choyingizni ichib oling. Kuyib qolmay deb, sovuq choy damlab keldim. Ko'r odamga televizor nima kerak ekan bilmadim. To'kib ket qizim. Yoshim yashab, umr to'gar bo'lsa agar, toshdek bo'lib tuyulsa bu yostig'u bor. Tomog'imdan o'tmay qolsa tuz o'shakat mehr berib boqqanlarim turarmikin onam deya menga dalda bo'larmikin jon deganim jonim uzra ora bo'lib kunduz chiroq kechda to'lin oydek to'lin yursam oyoq o'tirsam bir tirgak bo'lib mehr berib boqqanlarim turarmikin onam deya menga dalda bo'larmikin. Hoca. Ye. Ha? Ke sabr. Yo'mi? Ha, bir joyga ish bilan ketgandilar. Men shoshib kelib o'tirib mana. Ha? Tinchlikmi? Hayoling parishon. Nima bo'ldi? Ha, tinchlik. Oila tashvishi, yugur-yugur. Oila tashvishi tugamadi o'rta. Aytmoqchi, opoqim yaxshimilar? Yaxshi bo'lib qoldilarmi? Ko'zlari tuzukmi? Hali ham o'sha. Ko'zlari ko'rmayapti. Tupa tuzuk yurgan odam, birdaniga ko'zi ko'rmay qolishi mumkinmi? Shifokorlar nima deyishyapti?
Doktorlarning tashxisiga ko'ra, yegan ovqatlaridan zahar topilgan. Zahar kim beribdi degan? Bu bo'yicha hozir tergov ketyapti. Uyda yegan ovqatlarini tekshirib ko'rishsa, hech qanaqa zahar chiqmadi. Onam o'zlari bo'lsa, boshqa joyda ovqat yemaganman deyaptilar. Yoki islom yaptilarmi? Xotini uyda bo'lsa, qaramabdimi? Bilasanmi, bir kun oldin qaynonamni tug'ilgan kunlar edi. Xotin u yoqqa ketgandi. Keyin onamni mazarari bo'lmaganda qo'ng'iroq qilib chaqirib oldim. Ay qara. Demak, xotining bo'lmasa, uyda hech kim yo'ligidan foydalanib kimdir kirganda zahar qo'shib qo'ygan ovqatlariga. Aniq. O'rta, aksiga olib onam hech narsani eslay olmayaptilar. Mayli qo'y, o'ylama, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, o'rta. Qo'y, o'ylama. Aytganing kesindi. Voy o'rta, voy Halijon. Yaxshisan? Savollaring yaxshimi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, tinchlikmi? Dab turistdan mani eslab qolding? Tinchlik. O'zi xo'jayin aray javob berdi. Oddiy ishxona-ku, mingta bahona qilsa bo'ladi. O'zi javob so'ravorib, xo'jayinning ko'ziga balo bo'lib ko'rinib ketganmi? Ha? O'zingchi? Qaninang shunday tashab kelverdingmi? Ertalab choyini berdim-da, buzargan nonga chiqib kelaman deb kelyordim. Baribir ko'zi ko'rmaydi-ku. Ha, uni eshitdim, ko'zi butkul ko'rmay qopti. Nega yonib kelding? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Sen bergan zahar qaynonamni o'ldirmadi-ku. Voy, men qayerdan bilaman? Folbon xotin shu zahar deb menga berdi. Sen yopga berdim. 1-2 kun mazasi bo'lmay yotdi. Keyin ko'zi xiralashib ketdi. Endi hamma joyi soppa-sog', lekin ko'zi ko'rmayapti. Unisini bilmayman. Sen menga zahar top bergin deding, top berdim. Menga qara, sen berganing sezishmadimi? Voy, bilishmadi. Men o'z zaharni pelan chekasiga surib qo'ydim. Baxtimga men yo'g'imda o'sha peradan suv ichibdi. Keyin mazasi bo'lmay qopti. Erim qo'ng'iroq qilib, oyma mazrar bo'lmayapti, dedi, tezda uyga yetib kelib, piyolani chayib qo'ydim. Hech kim bilmadi. Voy o'rta, hech narsadan qo'rqmaysan-a? O'sha piyoladan ering ichgandachi? Birinchidan, erim ko'chada choy ichadi. Hech ham uyda choy ichmagan. Uni buni qo'y, menga qara sotat, senga yana bitta ish bor. O'sha folbinga borib kelgan yana. Men bu o'tgan ishlarni hammasini tushuntirib yetgan. Voy, sayti, men yordam berdim. Qo'yanni o'zing qilgin. Hamma muammolaringni o'zing hal qivoying. Voy, eng yaqin dugonam bo'lganing uchun yordam so'rayapman. O'zingni boshingda qaynonang yo'q-da-ya? Menga qara, o'zi qaynoningni nima yo'ldirmoqchisan? Senga yomonlik qilmagan bo'lsa. Chunki qaynonamni ko'rganimda onamni ko'rgan deb o'ylaman. Chunki onam yoshligimda tashab ketgan. Dadam qo'lida o'sganman. Onamlarga nisbatan o'ch paydo bo'lgan. Hozir qayerga qarasam, qaynonam ko'zimga onamdek ko'rinib ketadi. Ha, nafrat degan. Bo'pti o'rta, men ichkariga kiray, hozir xo'jayin ko'rsa, yana jahllari chiqadi. Yaxshilab surishtirgan, xo'pmi? Bo'pti o'rta, mayli, xayr, yaxshi ketib bor, xo'p. Thank you.
Kim var bu yerde? Kim? Telefonum kap gitti. Kelim, hırsız mısınız? Ha, ben. Taşkarıya çıkıp gitgendim. Telefonu ovazını içtim, yürüp geldim. Ayak kim? Görmediniz mi? Ne kut topamı yürüsünüz? Hem ne kuşağır abasız bu miydi mi? Karıçılığı geldim oğlum. Karıçılığımız, kurçılığı değil. Ne dediniz, eşitmedim. Hiç nasıl demedim. Ben ayak giyimiz. Alo. Hey, nega telefonini ko'tarmaysan? Ovozini o'chirib qo'ygan ekanman. Oyimlarga choy damlab berdingmi? Ha, berdim. Jamila, sendan bitta iltimos. Onamlarga yaxshilab qaragan. Bilasan, onamdan boshqa hech kimim yo'q mana. Voy, nima? Qaramayapmanmi? Va qarash manchalik bo'lar? Gap ko'paytirmagin. Tushli yaqinlashib qoldi. Biror tansiqroq taom tayyorlab bergin. Voy, xo'p, pishirib beraman. Menga qarang, nimaga o'zi tashqariga chiqdingiz? Biroz toza havoga chiqay degandim. Qizim. Ha, bo'pti. Uyga kiring. Hozir ovqatingiz olib kirib beraman. Nima ovqat qildingiz, bolam? Hoy, ovqat qilganim yo'q. Kechagi ovqat bor. O'shani isitib beraman. Baribir aynib qoladi. Meni ichkariga olib kirib qo'ying, qizim. Iltimos. Boshim aylanyapti. Hoy. Ha, o'zingiz kiring, ancha o'rganib qoldingiz-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Bir kishilik pitsa buyurtma qilganmidingiz? Ha, ha. Mana o'sha buyurtmangiz. To'lovini amalga oshirib yuborsangiz. O'sha aytganimdekmi? Ha, o'zingiz aytganingizdek. Xo'p, rahmat. Mana ovqatingiz. Oling, yeng. Bo'lmasa hali o'g'lingiz kelganda nolib o'tirasiz ovqat bermadi deb. Qizim, sal sovib qoptida. Shuni isitib bersangiz yaxshi bo'lardi. Ey, yeyurmaysizmi? Nima farqi bor sizga? Issiqmi, sovuqmi? Ovqat bo'lsa bo'ldi-da. To'g'ri kuya, qizim. Ozgina isitib bera qoling. Ovqat isitishga vaqtim yo'q. Yesiz, shu holicha yeng, bo'lmasam shu ham yo'q. Mana bu, mana vilka. Mana bu choy. Bemalol yeb o'tiring, xo'pmi?
Bolam, keldim. Ha, oyi, keldim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi bolam. Qorningiz och emasmi, oyi? Ovqat yedingizmi? Yo'q bolam. Qornim to'q. Boyagina kelinim ovqat berdi. Baraka topsin. Ha, yaxshi. Bolam. Sizlarga rosa yuk bo'ldimi? Yo'q, nega unaqa deysiz, oyi? To'g'risi ham de, bolam. Sen ishxonada tinch ishlamasang. Kelinim bo'lsa, meni deb ishdan bo'shab o'tiribdi. Keliningiz o'sha sizga qarasin deb ishdan bo'shattirdim. Agar mana bu tirichligim bo'lmaganda, o'zim ishdan bo'shab sizga qaragan bo'lardim, oyijon. Buni bilaman, bolam. Sen juda ham mehribonsan, o'g'lim. Agar ko'zlarim ko'rganda edi. Sizlarga uncha yuk bo'lgan bo'lmasdi. Siz qattiq zaharlangansiz. O'shandan ko'zlaringiz ko'rmay qolgan. O'zingiz eshitdingiz-ku, doktorlar aytdi-ku. Sekin-sekin ko'zlaringiz ko'radi, oyi. Ungacha sizlarga yuk bo'lib yotamanmi, bolam? Undan ko'r, meni qariyalar uyiga olib borib qo'ya qo'ygin. Ko'zim ochilguncha o'sha yerda turay. Oyi, bunaqa gaplarni gapirmang. Agar keliningiz qaramayotgan bo'lsa, yeting. Unaqa deman, bolam. Kelinim qarayapti. Qarayapti bolam. Ha, kech bo'ldi bolam. Kirib damini ola qo'ygin. Ishdan charchab keldim. Xo'p. Siz ham yaxshi uxlab turing, oyi. Hey! Kechasi uxlash kerak. Ko'zim ketib qopti. Kechasi uxlamadingmi? Onamlarni yonlarida anchagacha yotdim. Keyin yarim tunda borib joyimga yotaman desam, uyqum qochib ketdi. Nima sani uyqingni o'chirib yubordi? Onamlarni bitta gaplari. Xo'sh, onam senga yuk bo'lmayman. Yaxshisi meni qariyalar uyiga olib borib tashlay qo'y dedilar. Bu nima deganlar? G'alati gap gapiribdilar-ku. Tag'in sana? Yo'q, nimalar deyapsan? O'z tuqqan onamni ham qariyalar uyiga olib borib tashlaymanmi? Aytdim, qo'ydim de yana. Bunaqa gapni gapirma. Bu narsani o'ylash o'zi katta gunohku. Men senga ishonaman. Gap unda emas. Onam bekorga bu gaplarni gapirmaganlar menga. Menimcha shu xotinim onamni yoqtirmaydi. Buni qayerdan sezyapsan? Bilasanmi? Onamni mazalari qochgandan buyon xotinim o'zgarib qoldi. Ko'zlari bejo. Muomalasi qo'pollashgan. Menga bu narsa yaqqol ko'rinyapti. Balkim xotining opoqimlarni kasallarni ko'tara olmayotgandir. Qattan bilasan. Bo'lsa bordir. Kızım, siz misiniz? Ha, menman.
tushlikka ovqat qilmoqchi edim. Siz ozgina ochiq havoga aylantirgan olib chiqmoqchi edim. Qo'lingizdagi yog'mi? Ko'zingiz ko'ryaptimi? Hozir sizga qaraganimda ko'ryapti. Yana ko'rmay qoldi. Lekin qo'lingizdagi yog'i aniq ko'rdim. Yaxshimisan? Ha, yaxshimisan, sabr. Ha, nima bo'ldi? Kelin yaxshimi? Unisini bilmadim. Qo'shnilar tez yordamga qo'ng'iroq qilishgan ekan. Shu kasalxonaga olib kelishibdi. O'zi nima bo'pti? Bilmadim. Onamlarning ichlari bo'yicha eshikdan shuna chiqibdi-yu, qoqilib yiqilib tushibdi. Opaqim uydami dilish qilib? Yo'q, oyim uyda ekanlar. Endi hozir qo'ng'iroqlashdim. Ularning ichlari bo'yicha bolam men bilmay qoldim dedilar. Lekinchi onam ko'zlari ko'ra boshlabdi. Bu yaxshi xush xabar o'rta. Mayli endi kelin tuzalib ketsa bo'ldi ish qilib. Tohirjon, bu yoqqa qarab boring. Hozir bir daqiqa. Assalomu alaykum. Assalom. Ben ayolingizni davolovchi vrach bo'laman. Bizga birinchi yordamni ko'rsatdik, lekin kelganda hushini yo'qotgan ekan. Kasali jiddiy emasmi, doktor? Jiddiy desa ham bo'ladi. Qattiq zarba yib, bosh miya chayqalgan. Shuning oqibatida boshda paydo bo'lgan gematoma ko'zni nervini siqib qo'ygan. Endi buni jarrohlik qilish juda ham qiyin masalada. Doktor, u gapira oladimi? Gapira oladi. Faqat ko'ramaydi. Ko'ramaydi? Nima dedingiz? Ko'z tomiriga jarohat yetgan tufayli endi ko'rish qobiliyati yo'q bo'ldi. Bizani tekshirish yuzaga ko'ra ko'zlari hech qanaqa yorug'likka ta'sir ko'rsatmayapti. Bu holat qancha davom etadi, doktor? Unisini bilmadim-u, agar Xudo shifo bersa, tuzalib ketadi. Aytgancha kelin tinmasdan alaqsirab chiqyapti de. Qaynonamni men zaharlaganman, men qo'rqiganman deyapti. Sizdan shu xabaringiz bormi sizga? Nima deyapti dedingiz? Mani xotinimi? Dunyo deb biz odamlar yilib yugurib. Maqsad qolib hamma boylik. Mayli, keyin gapirishamiz. Dunyo deb biz odamlar yilib yugurib. Maqsad qolib hamma boylik dardida. Aslida biz sevgan yolg'on dunyoni. Pashachalik qadri yo'q Alloh nazdida. To'g'ri. Hozir siz tomosha qilgan hayotiy voqea kim uchundir bo'rttirib yuborilganday tuyulishi mumkin. Lekin biz mana shu kabi voqealarni umumlashtirilgan holda sizning e'tiboringizga havola qildik. İctimai tarmaqlarını küzətin. Oz farzandını
sotmoqchi bo'layotganlar. İçkilik içip el orasida sharmanda bo'layotganlar. Bitta like uchun onasini yuziga shirinlik chaplayotganlar. Bachkani qiliq qilayotganlar. Tillo uzuk bermadi deb kelinining salomini qabul qilmayotganlar. Ko'payib ketmadimi kim? Niyatimiz xalqimizning nomiga dog' tushiradigan mana shunday illatlar kamayishi. Biz shunday xatti-harakat qilaylikki, hamma bizga havas qilsin. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlar, mulohaza, taklif, istaklar va kadr ortilavhalarini tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqdagi quyidagi manzillarimizga murojaat qiling. Eng asosiysi, oqibat yo'qolmasin. Omon bo'ling. Bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda, uyalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men. Yengilib ba'zan yovsiz qolib birov qarovsiz, hatto cho'qsiz olovsiz yonganlarni ko'rdim men. Bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda, uyalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men. Yengilib ba'zan yovsiz qolib birov qarovsiz, hatto cho'qsiz olovsiz yonganlarni ko'rdim men.